Nima bu? Shunaqa odamlar ustidan borib. Siz ayol yo'q. Siz ayol yo'q, ha, men erkak. Siz ayol yo'q. Siz bittasiz opa. Ey. Mana efirimga shunaqa jinnilar kiradi, ko'rdingizmi? Mana ahvolini qarang bularni. Men musulmonman va arabman. Ismim Yusuf debdi. Nima qilay, ta'zim beraymikan? Nega asabiysiz deysizku mana efir ahvoli. Charchamayapman debdilar. Yo'lda charchamadingiz. Men efirda charchayapman. Hozir kirdim. 15 minut oldi. O'sha qarang. Qanaqa g'alati-g'alati odamlar, qanaqa savollar, qanaqa gaplar. Nima bo'lyapti, Nora? Asabga tegishyapti bular. Nimasi qilyapsiz? Meni siqyapti bular. Bulardan qutula olmayman shekilli. Siqilolmay qarib ketasiz. Shunaqa. Bizda mazza yomg'ir yog'yapti rosa. Yomg'ir yaxshi ko'rasizmi? Allohning rahmati yog'yapti. Yomg'ir yaxshi-da, odamni gunohlarini yuvadi. Duo qiling, ko'proq duo qiling. Ko'p duo qilishadi yomg'ir. Yog'ayotgani bilinmayapti. Ovoz. Bilinyaptimi? Sen bunaqa holatda ichmagan ko'pmi? Ichmayman, o'zimga. Nega Nima tunni o'chirib, kirib, o'chirib, kirib bir shunaqa qilyapsiz? Namoz vaqtlarida chiqib ketaman-da, shomga kirib ketdim-da man. Aha, shom bo'ldimi O'zbekistonda? O'qib bo'ldi, o'sha xufton kelmabdi. 8 dan hozir xufton bo'ladi. Nima anaqa shu ibodat vaqtlarida o'chiraman-da, boshqa nima o'chiraman? O'zi asrdan keyin kirdimmi? Bir soat o'tirdim borib. Bir marta kirdimmi o'zi? Qanday o'chirib yopaveraman? Bu ikkinchisi. Bir qarasam efiringiz yonib qoladi, bir qarasam o'chib qoladi. Endi o'shancha kiravermayman-da, o'shancha xuftondan keyin kiraman, o'shancha shunaqa перерыв bo'lib qolmasin. Просто unaqalarim to'lmayapti-da. Kunlik vaqtlarim, planlarni qilolmayapman. O'shaning uchun majbur bir soat, bir soat ochyapman. Yana 8da o'chiraman, shu bilan kechgacha o'tirman keyin. Nora, ro'zada qiynalmadingizmi? Yo'q. Nimadan? Ha? Nimadan? Ro'zada qiynalmadingizmi? Nimadan? Ro'zada. Hop, o'sha ro'zada nimadan qiynalaman? Zuvachga chaynamang. Qiynaldim. Og'iz ochganimda kesirash chaynab olardim. Bildirmayam. Efiringizga kirdim, zuvachga chaynaysiz ekanda. O'zi жвачка jinnisiman, nima qilay? Buni hamma biladi. Zuvachkani qanaqa odam chaynaydi, bilasizmi? Qanaqa odam? Zuvachkani qanaqa odam chaynaydi, bilasizmi deyman. Qanaqa odam? Ha, Asabiy? Nima deysiz? Asabiy demoqchimisiz? Ha, shunaqada. Jahli tez odam zuvachka chaynaydi-da. Yo'q, man просто menga odat bu xumor tutadi. Жвачка chaynamasam xumori tutadi. Shunaqa odatim bor. Nora Amirbekov. Voy, zaryadkam ketdi. Oshqozon yaxshimi? Yaxshi, Allohga shukur. Efirda nima qilaman? Kelib ketib qoldingiz-ku. Oshqozonimiz zo'r, Allohga shukur, вообще zo'r. Жвачка bu bir anaqa bu bir inson, mana masalan, har xil inson bor. Kimdir жвачка bilan, kimdir u, kimdir u. Man жвачка yaxshi ko'raman. Uyda 4 ta 5 ta kamida pachka turishi kerak hamma joyda. Ha. Qotishni boshladik, zaryadga qo'ydim telefonni. Shovqinmasmi oldin? Bilmayman, qanaqadir shotkalarni ovozi eshitilyapti bir-bir. Moshinani shotkasi. Yobuvi yomg'irda. Ha, yomg'ir yog'yapti.